Toshkent shahri, Chilonzor tumani, 25-kvartal, Dinov kafening shundoq ro'parasida, 5 этажка dom, 4-etajda bitta bir xonali, remonti tayyor, kirib yashaydigan holatdagi kvartiramiz sotuvga qo'yilyapti. Mana hozir sizlarga обзор ni qilib beraman. Mana, ko'rishlaring mumkin, bu ko'chadan kirib ko'rish eshigi, mana shunaqa uzungina koridori bor. Koridordan kirganimizda chap tomondagi xonamiz zal qismimiz bo'ladi. Так, zalimizda, mana, ko'rishlaring mumkin, 3ga taxminan 5 atrofida. Zalimizning orqasida taxminan 1ga 3, mana, balkoni ham bor, ko'chaga qaragan romlari bor. Keyingi koridor bo'ylab yurganimizda bu санузел imiz bo'ladi. Санузел larni ko'rishlaring mumkin, yaxshi kafellardan qilingan, tayyor kirib yashashga. Bu esa ikkinchi xonamiz bo'ladi. Детский bo'ladi, hozir foydalansa bo'ladi. Avval oshxona bo'lgan, oshxonani, mana, ko'rishlaring mumkin, balkonga chiqarilgan. Bu yoqda раковина, bu yoqda esa gaz plita. Ko'rishlaring mumkin, ko'chaga qaragan romlari ham bor. Ha, bu kvartiramizni kelganimizda egalari 45 000 deb turgan ekan. Biz talashib tortishib 43 900ga tushirib qo'ydik. Bundan yaxshi variantlarni o'tkazib yubormaslik uchun bizni kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Bundan yaxshi variantlarni o'tkazib yubormaslik uchun bizni kanalimizga obuna bo'lib